Yes, abs. Da, yes. Que te. Zuleyha sevgilisini yoniga yugurayotganda vijdoni qiynalmaganmikan? Menga xiyonat qilayotganda bolalarini o'ylaganmikan? Bilmaymiz deganingiz nimasi? Birga ko'rmadikmi? Tomosha qilmadikmi? Ahvolini ko'rmadingizmi? Juda noto'g'ri qilyapsan, Demir. O'ta ketgan zolimlik, o'g'lim. Senden rozi emasman, Demir. Qasam ichaman, rozi bo'lmayman, Demir. Iltimos, quloq sol. Haqqimga rozi emasman, Demir. Iltimos. Demir, to'xta. Berishmadi. Ularga sizlar onalik qilasizlar. Berishmadi, ko'z. Boshqa yashay olmayman. Yashay olmayman. Bizning hikoyamiz o'tmishda qoldi, ortda qoldi. Buni tushuntirishdan charchab ketdim. Meni faqat ikkita bolam bor. Butun borlig'im shu ikki bolam. Mujgani deb ularni ko'ra olmayapman. Nega tushunmaysiz?